Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Hop, bugungi videomizda biz tushuntirib bermoqchi bo'lgan mahsulotlarimiz bu stabilizatorlar. Bu stabilizatorlar Xitoy zavodida ishlab chiqarilgan original mahsulot bo'lib hisoblanadi. Stabilizatorlar asosan реленный va латерный turlarga bo'linadi. Hozir etapma-etap, qadamma-qadam 2026-yildagi narxlari bilan tanishtirib o'taman. Birinchi navbatda stabilizatorni реленный stabilizatorlar bilan tanishtirib o'taman. 220 voltda ishlaydiganlarini. Ikkinchi o'rinda латерный stabilizatorlarni 220 voltda ishlaydiganlari bilan tanishtirib o'taman. Uchinchi navbatda латерный stabilizatorlarni 380 voltda ishlaydiganlari bilan tanishtirib o'taman. Tayyor bo'lsak, boshladik. 2026-yildagi stabilizatorlarni narxlari bilan tanishtirishni boshlaymiz. 1 kilovatdan boshlaymiz, 600 kilovatga borib to'xtaymiz. Реленный stabilizatordan boshlaymiz. Mana bu stabilizatorimiz 1 kilovatli реленный stabilizator bo'lib, 90 voltdan ko'taradi, 280 voltdan tushirib beradi. Komplektida kabellari, rozetkalari bor. Bu stabilizatorimizning narxi 30 dollar. Xo'p, yonidagisi, keyingisi 2 kilovatli stabilizator 90 dan ko'taradi, 280 voltdan tushirib beradi. Devorga osiladi, yerga ham turadi. Universal komplektida kabellari, rozetkalari bo'ladi. 2 kilovatli реленный stabilizatorimizning narxi 40 dollar. Xo'p, bu stabilizatorimiz 3 kilovatli реленный stabilizator bo'lib hisoblanadi. 90 voltdan ko'taradi, 280 voltdan tushiradi. Komplektida bypass avtomatlari, задержка rejim funksiyalari bor. O'zining alohida rozetkasi bor, ventilyatorlari bo'ladi и kabellari komplekt. 3 kilovatli stabilizatorimizning narxi 55 dollar. Xo'p, keyingisi 5 kilovatli stabilizator 90 voltdan ko'taradi, 280 voltdan tushiradi. Komplektida bypass avtomatlari, funksiyalari, задержка funksiyasi bo'ladi, ventilyatori bor. Shnur kabellari va rozetkalari bo'ladi. Bu stabilizatorimiz ham universal, devorga ham osiladi, yerga ham turadi. Так, 5 kilovatli stabilizatorimizning narxi 75 dollar. Mana bu 10 kilovatli stabilizator bo'lib hisoblanadi. Buni ham установка si universal, devorga ham osiladi, yerga ham turadi. Avtomatlari bypass avtomat rejimda bo'ladi. Задержка funksiyasi bor, 180 sekund, 3 sekund, ikki xil funksiyasi bo'ladi. Xo'p. Sovutish uchun alohida ventilyatorlari bor, килим lik orqali установка qilinadi, rozetkalari bo'ladi. 10 kilovatli stabilizatorimizning narxi 120 dollar. Xo'p, keyingi stabilizatorimiz 15 kilovatli stabilizator, реленный stabilizator 90 voltdan ko'taradi, 280 voltdan tushirib beradi. Avtomatlari bypass avtomat, funksiyasi задержка funksiya bor. Так, komplektida devorga osish uchun alohida кронштейн анкер boltlari bo'ladi. Ventilyatorlari, termodatchiklari, barcha защита lari bo'ladi. Установка si universal, devorga ham osiladi, yerga ham turadi. Xo'p, bu stabilizatorimizning narxi 160 dollar. 15 kilovatli реленный stabilizatorning narxi 160 dollar. Garantiyasi 1 yil. Barcha stabilizatorlarimizning garantiyasi 1 yil. Xo'p, keyingi stabilizatorimiz 20 kilovatli stabilizator. Bu ham 90 voltdan ko'taradi, 280 voltdan tushirib beradi. Avtomatlari bypass avtomat, funksiyasi задержка 180 sekund, 5 sekundli ikki xil funksiyasi bo'ladi. Xo'p, ventilyatorlari bor, sovutadigan, termodatchiklari bor, защита qiladigan, barcha защита qilish kerak bo'lgan jihozlar bilan jihozlangan. Komplektida devorga osish uchun alohida кронштейн lari, анкер boltlari bo'ladi. Komplektida bu qo'shib beriladi. Так. 20 kilovatli stabilizatorimizning narxi 200 dollar. Narxlarimiz juda ham ajoyib. 2025-yilga nisbatan 2026-yildagi narx ancha ijobiy tomonga o'zgargan. Xo'p, 200 dollar. Ana endi 20 kilovatli stabilizatorimizning ikkinchi varianti 45 voltdan ko'tarib 280 voltdan tushirib beradi. 45 voltdan ko'taradi. Noto'g'ri eshitmadik. 45 voltdan ko'tarib 280 voltdan tushirib beradi. Avtomatlari bypassni avtomat rejimlari bor, задержка knopkasi bor, sovutish ventilyatorlari bor, termodatchiklari bor, alohida rozetkasi bor и килим lik bilan установка qilinadi. 45 voltdan ko'taradigan 20 kilovatli stabilizatorimizning narxi 240 dollar. Keyingi stabilizatorimiz garantiyasi 1 yil, bularni hammasini garantiyasi 1 yil. Keyingi stabilizatorimiz ko'rinyaptimi? 30 kilovatli реленный stabilizator bo'lib hisoblanadi. 90 voltdan ko'taradi, 280 voltdan tushirib beradi. Avtomatlari, bypass avtomatlari bor, задержка funksiya knopkalari bor, termodatchiklari bor, sovutish ventilyatorlari bor, alohida rozetkasi bor, установка si клеммник orqali установка qilinadi. Komplektida alohida крансштейн, анкер boltlari qo'shib beriladi. Bu komplektida bo'ladi. 30 kilovatli stabilizatorimizning narxi, 90 voltdan ko'taradigan 30ning narxi, xo'p, 290 dollar. Judayam narxi ajoyib, 290 dollar. Garantiyasi 1 yil. Xo'p, keyingi stabilizatorimiz 30 kilovatli stabilizator bo'lib hisoblanadi. 45 voltdan ko'taradi. 45 voltdan ko'tarib 280 voltdan tushiradi. Реленный 30 kilovatli stabilizator. Avtomatlari bypass, funksiyalari 180 sekund, 5 sekundlik задержка funksiyasi bor. Xo'p, komplektida крансштейн bo'ladi, bu komplektida qo'shib beriladi. Ventilyatorlari bo'ladi, termodatchik защита lari bor, скачок защита lari bor, tok oshib ketganda o'chiradi, tok 45 dan pasayib ketganda o'chiradi, защита himoyalari zo'r. Xo'p, devorga ham osiladi, yerga ham turadi. Bu универсальный stabilizator bo'lib hisoblanadi. 45 dan ko'taradigan 30 kilovatli stabilizatorimizning narxi 350 dollar. Garantiyasi 1 yil. Ana endi реленный stabilizatorni 1 kilovatdan boshlab toki 30 kilovatgacha bo'lgan stabilizatorning barchasini narxlari bilan, diapazonlari bilan tanishtirib chiqdik. Ana endi Stabil brendiga taalluqli bo'lgan laterli stabilizatorlarni ham birma-bir, ketma-ket narxlari bilan tanishtirib chiqamiz. Xo'p, birinchi 20 kilovatdan boshlaylik. Stabil brendiga taalluqli bo'lgan laterlik 20 kilovatli stabilizator. Laterli. Ba'zi holatlarda servo motor, ba'zi holatlarda сервоприводный deb ataladi. Aslida endi o'zimiz tilda laterli deb ataymiz oddiy holatda. Bu stabilizatorimiz devorga ham osiladi, yerga ham turadi. Og'irligi taxminan 60 kilo bor. Xo'p, komplektida o'zini кронштейн lari, анкер boltlari, avtomatlari bypass rejimi bor, задержка si bor. 180 sekund, 5 sekund, ikki xil variantga o'zgartiradi. Sovutish ventilyatorlari bo'ladi ikki tomonda, qachonki qiziganda ishlaydi, termodatchiklari bo'ladi, barcha защита jihozlari bor. Xo'p, tokni 100 voltdan ko'taradi, 300 voltdan tushirib beradi. 20 kilovatli laterli stabilizatorimizning narxi 340 dollar. Garantiyasi 1 yil. Elektromobil зарядник lar uchun zo'r tushadi. 7 kilovatli зарядник ka закон ishlaydi. Xo'p, xuddi shunga o'xshagan stabilizatorning 30 kilovatli varianti ham bor. Devorga ham osiladi, yerga ham turadi. Komplektida кронштейн lari bo'ladi, анкер boltlari bo'ladi. Avtomatlarda bypass rejimi bor, termodatchiklari bor, ventilyatorlari, ikkita ventilyatori bo'ladi. Qachonki qiziganda ishlaydi bu. Xo'p, bu stabilizatorimiz devorga ham osiladi, yerga ham turadi. Универсальный. 100 voltdan ko'taradi, 300 voltdan tushiradi. Og'irligi 70 kilo. 30 kilovatli laterli stabilizatorimizning narxi 415 dollar. Narxi juda ham ajoyib, juda ham законный. 415 dollar, garantiyasi 1 yil. Barcha stabilizatorlarimizning garantiyasi 1 yil. Ana endi Stabil brendiga taalluqli bo'lgan stabilizatorlarni tushuntirib bo'ldik. Ana endi Andeli brendiga taalluqli bo'lgan stabilizatorlarimizni, xo'p, 1 kilovatdan boshlab toki 30 kilovatgacha bo'lgan 220 voltda ishlaydiganlarning narxlari bilan ketma-ket tanishtirib o'tamiz. Boshladik. Devorga osiladigan 1 kilovatli Andeli brendiga taalluqli bo'lgan stabilizator laterli stabilizator hisoblanadi. 110 voltdan ko'taradi, 250 voltdan tushirib beradi. O'zini termodatchiklari bo'ladi, qiziganda o'chirib защита qiladi, предохранитель lari bo'ladi, короткое замыкание bo'lganda защита qiladi. Komplektida shnur kabellari bo'ladi, rozetkasi bo'ladi o'zini. Xo'p, 1 kilovatli stabilizatorimizning narxi 40 dollar. 2 kilovatli stabilizatorimiz, bu ham laterli, 110 dan ko'taradi, 250 voltdan tushirib beradi. Buni ham funksiyalari qiziganda обязательно защита qilib beradi, tok oshganda, tushganda o'chirib beradi. Laterli 2 kilovatli Andeli stabilizatorimizning narxi 50 dollar. Xo'p, 3 kilovatli stabilizatorimiz, xo'p, Andeli brendiga taalluqli, tegishli bypass avtomatlari bor, kabellari bo'ladi, rozetkalari bo'ladi. Garantiyasi 1 yil bularni hammasi. 3 kilovatli stabilizatorimizning narxi 80 dollar. Так, 5 kilovatli Andeli brendiga taalluqli bo'lgan stabilizator, buni ham bypass avtomatlari bo'ladi, kabellari bo'ladi, rozetkalari bo'ladi. Так, bu ham laterli stabilizator hisoblanadi. Garantiyasi 1 yil. 5 kilovatli stabilizatorimizning narxi, xo'p, 110 dollar. Ana endi Xo'p, 10 kilovatli stabilizatorimiz hozir vitrinaga yo'q, shuning uchun 10 kilovatli narxini ham aytib ketaman. 10 kilovatli stabilizatorimizning narxi 180 dollar. Hozir bu yerda 15 kilovatli stabilizator, devorga osiladigan varianti bu. Laterli, bypass avtomatlar, termodatchiklari, barcha kerakli jihozlar bilan jihozlangan. 15 kilovatli stabilizatorimizning narxi 210 dollar. Hammasiga garantiya 1 yil, hammasiga. 15 kilovatli stabilizatorning yana bitta funksiyasi borki, ikki tomonida alohida o'zini sovutadigan ventilyatorlari bo'ladi. Ko'rinyaptimi ventilyator? Настенный 10 kilovatli, 15 kilovatlida ventilyatorlari bo'ladi обязательно. Ikki tomonida ham bor. Xo'p, 15 kilovatlidan narxini aytib o'tdik. Xo'p, keyingisi 15 kilovatli stabilizatorni yerga turadigan variantlari narxi bilan tanishtirib o'tamiz. Xo'p, 110 voltdan ko'taradi, 250 voltdan tushirib beradi. Bypass avtomatlari bo'ladi, termodatchiklari bo'ladi, orqasida ventilyatorlari bo'ladi. Xo'p, 15 kilovatli stabilizatorimizni narxi 210 dollar. Devorga osiladigan stabilizator bilan yerga turadigan stabilizatorning narxi bir xil. Faqat farqi u devorga, bu yerga turadigan. Garantiyasi 1 yil. Xo'p, ana endi yerga turadigan variantlarni vitrinamizda borlarni narxini birma-bir tanishtirib o'tamiz. 20 kilovatli stabilizator Andele brendiga taalluqli, 80 voltdan ko'tarib, 250 voltdan tushirib beradi. Так, bu stabilizatorimizning narxi 440 dollar. Ventilyatorlari ikkitadan. Xo'p, 30 kilovatli stabilizator 110 dan ko'taradi, 250 voltdan tushiradi. Andele 30 kilovatli, 110 dan 250 voltgacha ishlaydigan stabilizator. Xo'p, bypass avtomatlari bo'ladi, termodatchiklari bo'ladi. Orqasida sovutish uchun ikkitadan ventilyatorlari bo'ladi. Bu stabilizatorimizning narxi 460 dollar. Garantiyasi 1 yil. Xo'p, 30 kilovatli stabilizatorni 80 voltdan ko'taradiganlari ham bor. Xo'p, 80 dan 250 voltgacha ishlaydi. Ventilyatorlari ikkitadan, termodatchiklari bor. Так, bypass avtomatlari bor. 30 kilovatli 80 dan ko'taradigan stabilizatorimizning narxi 530 dollar. 110 dan ko'taradigan stabilizatorimizning narxi 460 dollar. 15 kilovatli stabilizatorimizning narxi 210 dollar. Xo'p, 220 voltga ishlaydigan stabilizatorlarni qo'ldan kelgancha narx-navolari bilan tanishtirib o'tdim. Ana endi 380 voltga ishlaydigan stabilizatorlarni narx-navolari bilan tanishtirib o'taman. 380 voltga ishlaydigan stabilizatorlar 10 kilovatdan boshlab 600 kilovatgacha boradi. Xo'p, etapma-etap, qadamma-qadam boshlaymiz. 10 kilovatli stabilizator 3 fazaga ishlaydi, 380 voltga ishlaydi. 280 voltdan ko'taradi, 430 voltdan tushirib beradi. Bypass avtomatlari, termodatchiklari, uchta ventilyatorlari bor. Xullas, отмотка lari misli, laterli bo'ladi bu. Garantiyasi 1 yil. 10 kilovatli stabilizatorimizning narxi 320 dollar. 15 kilovatli stabilizator 3 fazaga ishlaydigan, xo'p, 380 voltda ishlaydigan, 280 voltdan ko'taradi, 430 voltdan pasaytiradi. 15 kilovatli stabilizator. Bypass avtomatlar, termodatchiklar, xo'p, uchtadan ventilyatorlar bilan jihozlangan. Так, отмотка lari 100% misli bo'ladi. Ishlab chiqarilgan yillarni bir ko'rsatib yuborsangiz ham bo'ladi. 2026-yilda ishlab chiqarilgan, 2026-yildagi narxlar bilan tanishtirib o'tyapman. 15 kilovatli stabilizatorimizning narxi 420 dollar. Так. 20 kilovatli stabilizatorimiz 380 voltda ishlaydi, 3 fazalik. 280 voltdan ko'taradi, 430 voltdan tushirib beradi. Отмотка lari 100% misli, termodatchiklari bor. Orqa tomonda 3 ta ventilyatorlar bo'ladi. Har bitta etajni alohida alohida sovutib beradi. Так, bypass avtomatlar, termodatchiklar, barcha funksiyalari bor. 20 kilovatli stabilizatorimizning narxi 500 dollar. 3 fazali ishlaydi. Ana endi 50 kilovatlik 380 voltda ishlaydigan 3 fazali stabilizatorimiz Andele brend, 280 voltdan ko'taradi, 430 voltdan tushirib beradi. Так, termodatchiklari bor, bypass avtomatlari bor. Alohida alohida sovutadigan, o'zini har bitta etaj отдельно sovutadigan ventilyatorlari bo'ladi orqa tomonda. Так, bu stabilizatorimizning narxi 900 dollar. 50 kilovatli 3 fazali stabilizatorimizning narxi 900 dollar. Hamma stabilizatorning garantiyasi 1 yil. Garantiya aytilmay qolgan bo'lishi mumkin, esdan chiqmasin. 1 yil garantiyasi. 60 kilovatlik 380 voltga ishlaydigan stabilizatorimizni funksiyalari, diapazonlari 280 voltdan ko'taradi, 430 voltdan tushirib beradi. Bu laterli stabilizator bo'lib hisoblanadi bularning hammasi. Xo'p, bypass avtomatlari, termodatchiklari, xo'p, sovutish uchun 3 ta kullerlar bilan jihozlangan. Xo'p, laterli stabilizator bo'lib hisoblanadi. Garantiyalari 1 yil. Щётка si mana ikkitadan bo'ladi. Laterni ikki tomonda ikkita щётка li. Har bitta etajda ikkitadan, jami 6 ta щётка, 6 ta motor bilan jihozlangan. Xo'p, 60 kilovatli stabilizatorimizning narxi 1000 dollar. Garantiyasi 1 yil. Keyingisi 75 kilovatli stabilizatorimiz. Xo'p, diapazonlari 280 voltdan ko'taradi, 430 voltdan tushirib beradi. Funksiyalari. Xo'p, 100% термозащита si bor, termodatchiklari bor. Bypass rejimlari bor. Bypass и stabilizator va bypass rejimi. Keyin har bitta etajini ko'rgan bo'lsangiz, ko'rinyaptimi? Hozir oldida подставка si bor. Bu 3 ta etaj bo'ladi. Hozir birinchi etaj ko'rinib turibdi. Подставка ning hisobidan o'rta etaj va pastdagi etaji ko'rinmayapti. Xo'p, har bitta etaji 75 kilovatli bo'lganligi uchun 25 kilovatdan bo'ladi. 25, xo'p, 50, 75 kilovat bo'ladi. Jami 75 kilovatli stabilizator. Xo'p. Bu stabilizatorimizning garantiyasi 1 yil, narxi 1250 dollar. Narxi 1250 dollar. Xato eshitmayapmiz. Ana endi xuddi shu stabilizatorning 100 kilovatligi, diapazonlari 280 voltdan ko'taradi, 430 voltdan tushirib beradi. 100% термозащита lari bor, termodatchiklari. Xo'p, yana bitta narsa esdan chiqibdi. 3 fazaga ishlaydigan barcha stabilizatorlarni faza защита lari ham bo'ladi. Ya'ni bitta faza yo'qolib qolganda 3 ta fazani ham baravar o'chirib beradigan защита si bor. Motor 3 fazali dvigatellarni himoya qilish uchun mo'ljallangan bu funksiyasi. Xo'p, 2026-yilda ishlab chiqarilgan. Yillari печать lari bilan turibdi. Xo'p, bu stabilizatorimiz, mana ko'rib turganingizdek, har bitta etaji, xo'p, 30 kilovatdan bo'ladi. 30, 60, 90. Endi 100 kilovat deb aytiladi, 90 kilovat нагрузка ni ushlab oladi. Ya'ni tok pasayib ketgan vaqtda stabilizatorning quvvati ham pasayib boraveradi. Bu narsani elektrik akalarimiz o'zlari yaxshi tushunishadi. Xo'p, funksiyalarini tushuntirib o'tdim, diapazonlarini tushuntirib o'tdim. Ana endi bypass avtomatlari bor, termodatchiklari bor, orqasida 3 ta ventilyatorlar bor sovutish uchun. 100 kilovatli stabilizatorimizning narxi, так, 1600 dollar. Garantiyasi 1 yil. Ana endi bu boshqa model. Stabilizator brendi Andeli, mana Andeli brend. Xo'p, 60 kilovatli stabilizator 190 voltdan ko'taradi, 200, 190 voltdan ko'taradi, 430 voltdan tushirib beradi. Ya'ni har bitta fazani hisoblaganda 110 voltdan ko'taradi. Alohida alohida fazani 110 dan ko'tarib beradi. 3 fazaga hisoblaganda 190 voltdan ko'tarib beradi. Diapazoni kattaroq. Xo'p, bu stabilizatorimizda ham bypass avtomatlari, termodatchiklari bor. Xo'p, har bitta etajda 3 tadan катушка si bo'ladi, jami 9 ta катушка bo'ladi. Bitta later, ikkita transformator har bitta etajda. Xo'p, bu stabilizatorimizning garantiyasi 1 yil. Bu stabilizatorimizning narxi, xo'p, 1250 dollar ekan. 60 kilovatli stabilizator. Ana endi 75 kilovatli stabilizatorimiz, bu ham 190 voltdan ko'taradi, 430 voltdan tushirib beradi. Xo'p, diapazonlarni aytdim. Ana endi bypass avtomatlari, bypass рубильник lari bor, ya'ni прямой qiladigan va stabilizator, через stabilizator ishlatadigan funksiyasi bo'ladi. Orqa tomonda har bitta etajni alohida sovutadigan ventilyatorlar bo'ladi. Keyin 3 tadan jami 9 ta катушка li stabilizator. 75 kilovatli 190 dan ko'taradigan stabilizatorimizning narxi, так, 1450 dollar. Hammasini garantiyasi 1 yil. Yana ham оптом oladiganlar uchun narxi kelishtirib beriladi. 100 kilovatli stabilizator 190 voltdan ko'taradi, 430 voltdan tushirib beradi. 380 volt ровно ushlab beradi. Bularni hammasi laterli stabilizator bo'lib hisoblanadi. Xo'p, ichki ko'rinishlari, bypass avtomatlari bo'ladi, termodatchiklari bo'ladi. Orqa tomonda 3 tadan har bitta etajni sovutadigan 3 ta ventilyatorli bo'ladi. Har bitta etaj 3 tadan jami 9 ta катушка li bo'ladi. 100 kilovatli 190 voltdan ko'taradigan stabilizatorimizning narxi 1900 dollar. Ana endi laterli 100 kilovatgacha bo'lgan stabilizatorlarni. Narxlar bilan tanishtirib o'tdim. Ana endi, xo'p, 100 kilovatlikni mana bunaqa variantlari ham bor. Bu variant bunaqa stabilizator ham, bu ham laterli stabilizator deb ataladi. Endi ba'zilar turbo variant deb atashadi. 100 kilovatli stabilizator, buning diapazoni 304 voltdan ko'taradi, 460 voltdan tushirib beradi. Xo'p, ichki ko'rinishlarini birrov videoga ko'rsatib yuboramiz. Xo'p, ichki ko'rinishlari mana shunaqa holatda bo'ladi. Buning funksiyalari: bypass rejimi bor, stabilizator va bypass, termodatchiklari bo'ladi, термозащита si bo'ladi. Tok oshib ketganda o'chiradi, tok tushib ketganda o'chiradi, нагрузка ham oshib ketganda o'chiradi. Qo'shimcha zapas zaxirada yana bitta qo'shimcha boshqaruv platasi bo'ladi. Ya'ni bu plata ishdan chiqqan vaqtda shtekerini sug'urib, ikkinchi plataga ulab, yana kiyib qolgan joydan ishni davom ettirish uchun, ish to'xtab qolmasligi uchun. Xo'p, bu stabilizatorimiz turbo variant deyiladi. 100 kilovatli stabilizatorimizning narxi, так, 2300 dollar ekan. 2300 dollar. Diapazonlari 304 voltdan ko'taradi, 460 voltdan tushirib beradi. Keyingisi 150 kilovatli stabilizator. 150 kilovatli stabilizator. Bu ham, hop, turbo variant deb ataladi. Laterli bu ham. Aslida bu laterli. Щётка li bo'ladi. Xo'p, ichki ko'rinishlari mana shu holatda bo'ladi. Bypass rejimlari bor, termodatchiklari bor, tok oshib ketganda o'chiradi, tok tushib ketganda o'chiradi, нагрузка oshib ketganda o'chiradi. Qo'shimcha запасный boshqaruv platasi bo'ladi. Ishdan chiqqan vaqtda shtekerlarni almashtirib, vaqtdan yutqizmaslik uchun yana kelib qolgan joydan ish davom etaveradi. Xo'p, gap cho'zmaymiz. 150 kilovatli stabilizatorimizning narxi 3000 dollar ekan. 150 kilovatli 3000 dollar. Keyingisi xuddi shu stabilizatorning 200 kilovatlik varianti. Buning diapazoni 304 voltdan ko'taradi, 460 voltdan tushirib beradi. Xo'p, ichki ko'rinishlarini biror videoga ko'rsatib yuboramiz. Bu stabilizator ham laterli stabilizator bo'lib hisoblanadi. Отмотка larini ko'rgan bo'lsangiz, xo'p, juda ham bir bahaybat, закон ishlaydigan stabilizator. Funksiyalari bypass рубильник lari bo'ladi, termodatchiklari bo'ladi, faza защита lari bo'ladi. Bitta faza yo'qolib qolganda uchta fazani ham barobar o'chirib berib, dvigatellarga zarar yetmasligi uchun. Bu stabilizatorimizning narxi, xo'p, 200 kilovatli stabilizatorimizning narxi 4000 dollar. 4000 dollar. Garantiyasi 1 yil, hammasiga garantiya 1 yil. Xo'p, keyingisi 300 kilovatli stabilizator. Bu ham laterli stabilizator bo'lib hisoblanadi. Andili brendiga taalluqli. Ichki ko'rinishlarini bir ko'rsatib yuboramiz. Juda ham bahaybat, juda ham zo'r ishlaydigan stabilizator. Mana ko'rib turganingizdek, laterli stabilizator, turbo variant deb ataladi. Ichki ko'rinishlari. Xo'p, bu stabilizatorimizni термозащита si bo'ladi, faza защита si bo'ladi, скачок защита si bo'ladi. Установка si ikki tomondan bo'ladi, ikki tomondan kabel bilan kirish chiqish va qo'shimcha управление platasidan qo'shimcha zapas plata zaxirada bo'ladi. Отмотка lari 100% misli bularni, hammasini отмотка si misli bo'ladi. Alyumin aralashgan nimadirlar bo'lmaydi. 100% mis. Garantiyasi 1 yil. Xo'p, 300 kilovatli stabilizatorimizning narxi, xo'p, 6300 dollar. Ana endi buni eshigini ochganda o'zi hayajonga qolishimiz aniq. 400 kilovatli stabilizator F model deb ataladi. F model nimasi ekan degan savollar bo'lib qoladi. Hozir tushuntirib o'taman. Xo'p, bu stabilizatorimizning diapazoni 270 voltdan ko'taradi. Так, 460 voltdan tushirib beradi. Diapazoni juda ham katta. Yana bitta eng yaxshi funksiyasi borki, buni elektrik akalarimiz, shu sohada ishlab yurgan, tok sistemasini tushunadigan akalarimiz o'zlari tushunishadi. Ichki ko'rinishlarini bir ko'rsatib yuboramiz. Juda ham bahaybat, juda ham ajoyib, juda ham yaxshi, zo'r stabilizator. Mana shu stabilizatorni to'g'risi eshigini ochganda havas bilan qarayman, sababiki 100% misli stabilizator. Ishlashlari закон. Yana bitta buni ajoyib funksiyasi borki, Har bitta fazani alohida alohida настройка qilib beradi. Har bitta faza uchun отдельный управление, har bitta faza uchun alohida motor ishlaydi. Ya'ni uchta fazani отдельно настройка qilib beradi. Buni tushunadigan odam o'zlari tushunib olishaveradi. Xo'p, stabilizatorimiz ichki ko'rinishlari. Har bitta faza uchun alohida ikkitadan управление qismi. Bittasi zapas, bittasi рабочий ishlab turadi. Jami oltita plata bilan jihozlangan, термозащита lari bo'ladi. Установка lar yon tomondan, orqa tomonda bypass рубильник lari bo'ladi. Faza защита lari bo'ladi. Bitta faza yo'qolib qolsa yoki bitta faza o'chib qolganda, uchta fazani ham baravar himoya qilib beradi. Bu stabilizatorimizning narxi, xo'p, 400 kilovatlik F model deb ataladi bu. 400 kilovatlik F model stabilizatorimizning narxi 9500 dollar. To'g'ri, narxi baland, qimmat, lekin shu narxiga стоящий bo'lgan stabilizator, juda ham ajoyib stabilizator bo'lib hisoblanadi. Man shu stabilizatorni yaxshi ko'raman, to'g'risi. Xo'p, mana, hurmatli bizni obunachilarimiz, qo'limizdan kelgancha, aqlimiz yetgancha, xo'p, imkon darajasida narxlari bilan, ishlashlari bilan, diapazonlari bilan tushuntirib berishga harakat qildim. Xo'p, keyingi videolarimizda yana ham boshqa stabilizatorlarimiz, boshqa turdagi stabilizatorlarimiz kelib qolsa, tanishtirib boramiz. Nimaiki savollar bo'lsa, nimaiki tushunmagan joylar bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz. Nomerlarga yozib yoki telefon qilib aloqaga chiqasizlar. Hamma stabilizatorlarimizga 1 yil garantiya beramiz. Оптом olib savdo qiladigan akalarimiz ham aloqaga chiqsalar, оптом narxida kelishtirib beriladi. Bu narxdan o'tib beriladi. Hammalaringizga rahmat, sog'lik, salomatchilik tilayman. Rahmat hammalaringizga. Biror to'liq hammasini bitta video qilib olib berasiz, operator. Keyin negativchi akalar uchun alohida yana bitta tilagim: negativ yozadigan mijozlarimizga omad yor bo'lsin. Ular hech qachon negativ yozishdan charchamasinlar. Hamma joyda kami ko'st bo'ladi. Kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr.